AI soliq platformasidagi AI avtokameral xizmati soliq hisobotlarida aniqlangan tafovutlarni tahlil qilishga yordam beradi. Xizmatga kirilganda korxona bo'yicha aniqlangan avtokameral tafovutlarning umumiy soni va summasi aks etadi. Tahlil qismidagi boshlash tugmasi bosilganda tizim qaysi soliq turi va hisobot davri bo'yicha tafovut mavjudligini ko'rsatadi. Kerakli holat tanlanib, tahlil qilish tugmasi bosiladi. Bundan tashqari ushbu matnlarni siz ovozli holatda ham eshitishingiz mumkin. Sun'iy intellekt hisobotlar va boshqa ma'lumotlar orasidagi nomuvofiqliklarni tahlil qiladi. Natijada tafovutning ehtimoliy sababi o'zaro mos kelmagan ko'rsatkichlar va ularning mazmuni tushuntiriladi. Tizim xatoni bartaraf etish tartibi hamda zarur hollarda aniqlashtirilgan hisobot topshirish bo'yicha tavsiya beradi. AI avtokameral soliq to'lovchiga xatolarni erta aniqlash va ixtiyoriy ravishda bartaraf etish imkonini yaratadi.